yo'lovchilarning yonida hech vaqolari yo'qligi uchun tishlarining kirini sorib ketayotganlaridan u xabarsiz edi. Rutik kafe ortiga o'tib ketgan bo'ldi-da, uyali telefonida kimgadir qo'ng'iroq qila boshladi. U bir qamoqdosh jangari do'sti bilan hayoliga kelgan g'ayrioddiy tafsilotlar va shubhali kontrabanda haqida to'lqinlanib uzoq gaplashdi. Nihoyat bir qarorga kelishdi. Demak, taklif etilgan joyga yo'lovchilarni olib borib, bojxonadagilar qilmagan ishni qilishadi. Rutik o'z yo'lovchilarini beriroqdan turib, xuddi o'g'ri mushukday zimdan kuzatdi. Mashinadan deyarli hech kim tushmadi. Hech kim ovqatlanmadi. Shu mahal telefon jiringladi. O'sha do'sti Aslan ekan. Alo, Rutik. Ha, eshityapman. Xullas, men hozir Ulus bilan gaplashdim. Mashinangni chetovuldagi qo'rg'onga olib borasan. Men bu yerdan hozir 3-4 ta yigitlarimni olib o'taman. Ish qilib, anavi aytganing bor gapmi? Menimcha bir nima bor. Mana, hozir ularga ovqatlanishga tushinglar. Yarim soat to'xtaymiz dedim. Lekin birortasi ham miq etmay, yuklarini mahkam quchoqlab o'tirishibdi. Dedi u Ansora va Asliyaning mizg'ayotgan holatlarini ko'z oldiga keltirib. Mayli, tavakkalda, mabodo yonlaridan hech vaqo chiqmasa, menda boshqa bir variant ham bor. Qanaqa variant? Har biridan $1000, ayollardan $500 talab qilamiz. U ham bo'lmasa-chi? Bo'lmasa Toshkentdagi yaqinlariga qo'ng'iroq qilishadi. Aytgan pulni taksi orqali yuborishadi. Qalay taklifim? Yaxshi, kelishdik. Lekin hammasi go'yo tasodifan yuz berish kerak. Menga ham do'p-po'pisa qilaver. Urib do'pposlasang ham mayli. Lekin keyin tovonini ham qo'shib to'laysan. Bo'pti. Bo'lmasa ishni o'zaro urushdan boshlay qolaylik. Sen menga o'shqirasan. Men bo'lsa sening yoqangdan olaman. Hammasi tabiiy bo'ladi. Kaskadyorlik qilar ekanman-da. Haqqini olganingdan keyin qilasan-da. Necha foizi meniki bo'ladi? 20 bo'ladimi? Kamku jo'ra. Biz axir 4 kishimiz. Ulus bilan 6-ta. Men ham 20 olaman. Qolganlarga 10-da. Nima deysan? Bo'pti. Qo'lni tashla. Qo'ling yo'q-u? Eha, axir bu telefon-ku. Motorga moy quyib olish bahonasida Ulusning qo'rg'oniga kirib borildi. Qo'rg'on baland devor bilan o'ralgan. Darvozasi lang ochiq edi. Rutik signalni chaldi. Hech kim ko'rinmasdi. Yana uzoq chaldi. Aslan pista chaqib bir xonadan chiqib keldi. Ha, nima kerak? Deya o'shqirdi. Bu paytda darvoza sezilarsiz berkilib, orqadan qulflandi va yuziga qora niqob taqqan 4 ta barzangi qo'llarida tayoq bilan paydo bo'lishdi. Moy kerak. Qanaqa moy? So'radi Aslan. Qanaqa bo'lardi? Har doimgidek-da. Toshingni de. Nima deding? Eshitmadingmi? Jamshid va Bekzod hushyor tortishdi. Oy shofyor aka, nima qilasiz u bilan pachakilashib? Sen aralashma, tek o'tir, deya o'shqirib berdi Rutik. Anavi hezalak puli ko'payib odamni mensimay qolibdi. Hoy sen, nima deding? Yana bir qaytar, kim hezalak? Enangni. Aslan chopib keldi-da, haydovchi tomondagi eshikni ochib Rutikka yopishdi va uni pastga tushirib do'pposlay ketdi. Rutikning kiyimlari tuproqqa belandi. Avtobusdagi yigitlar yordamga otlanishdi va tusha solib, har ikkisini ajratib haydovchini qutqarmoqqa oshiqishdi. Ammo qayerdandir paydo bo'lgan niqobli 4 barzangilar ularni savalab ketishdi. Avtobusdagi ayollar qo'rqib chinqirishardi. Nima gapligini hech kim anglolmay qoldi. Rutik qayoqqadir qochib qoldi. Xullas, yo'lovchilar o'lasi qilib kaltaklanishdi. Ularni sudrab bir xonaga qamay boshlashdi. So'ngra ayollarni ortlaridan kirgizishib, ustlaridan qulflashdi. Qiychuv boshlandi. Nilufar Jamshidning ustiga o'zini tashladi. Uning chakkasidan qon oqib, deyarli behush yotardi. Sizga nima bo'ldi, Jamshid aka? Meni qo'rqitmang. Barnoning go'dagi borligi va Kibriyo xolaning kasalligini ko'rib, har holda rahimlari keldimi? Ularni qorovulxonaga olib kelib, shu yerda qimirlamay o'tirasanlar, deya do'q urib chiqib ketishdi. Ammo Kibriyo xola yuragini changallab yiqildi. Chunki uning ko'z o'ngida
bo'lg'us kuyov bo'lmish Jamshidni ayamay savalashayotganiga va chakkasidan qon o'qib ketganiga ko'zi tushgandi. Ah, voy bolam, deya oldi xola. Ayolni yetaklab olib kirib qo'yishgach o'zidan ketdi. Barno, xolajon, sizga nima bo'ldi? Ko'zingizni oching, deya qichqirdi. So'ngra, voy yordam beringlar, xolaning ahvoli yomonlashib qoldi-ku, deya kichkina tuynuk orqali qichqira boshladi. Ammo unga hech kim e'tibor bermadi. Bosqinchilar sumkalarni bir-bir ochib boylik qidirishardi. Yuklardan tuzuk quruq buyum chiqavermadi. Rodik bilan aslan narsalarni titkilashib qonoblari ochdi. Bo'layotgan bu ishlarni Barno ko'rib angrayib qoldi. Chunki hozirgina kaltak yeyotgan haydovchi ham xuddi xo'roz go'ng tutayotganday bezorlarga qo'shilib olgandi. Hech vaqo yo'q-ku, qichqirdi aslan. Yonlarini titkilash kerak, javob berdi Rodik. Bitta-bittadan olib chiqinglar, buyruq berdi aslan. Qaroqchilar birinchi bo'lib Bekzodni sudrab olib chiqishdi va uning ust kiyimlarini yecha boshlashdi. Qarshilik ko'rsatmoqchi bo'lganda bir urib ag'darishdi. Bu holatga ko'zi tushgan Barno o'zidan ketib yiqildi. Chaqaloq bo'g'illab yig'lardi. Qolgan yo'lovchilar ham bir-bir olib chiqilib tintuv qilindi. To'pposlandi. Mayda-chuyda taqinchoq, soat, telefon apparatlaridan bo'lak deyarli qo'lga ilinadigan hech vaqo topilmadi. Unaqa buyumlarni allaqachon Badr bilan Bahrom tinchitgan yoki oziq-ovqat mahsulotlar sotib olish uchun yo'lda alishtirib bo'lishgandi. Aslanning Rodikdan jahli chiqdi va uning sho'r tumshug'iga mush tushirdi. Ablah, avval yaxshilab aniqlab, keyin bizga xabar berginda, vaqtimiz bekor ketdi. Kompensatsiyani cho'z. Rodik jag'ini silab, kissasidan 200 dollar chiqarib uzatdi. Bu kam. Meni do'pposlading-ku. Hay mayli. Bu senga saboq bo'lsin. Kelasi safar kallangni ishlat, dedi u va niqoblilarga qarata qichqirdi. Yigitlar ketdik. Bu yerda biz qiladigan ish qolmadi. Menchi, men nima qilay? So'radi Rodik. Bu sening muammoing. Shunday dedi-da, yigitlarini olib aslan jo'nab qoldi. Rodik qurg'on o'rtasida uloqtirib tashlangan sumkalar, tuproq bilan qorishtirib tashlangan ust-bosh, latta puttalar, inqillab yotgan, o'tirgan yarador yo'lovchilar bilan tanho qolaverdi. Jamshid va ikki yigit bunday g'ayritabiiy holatni jon deb kutib turishgan edi. Dovdirab turib qolgan Rodikka dastlab Jamshid sherdek tashlandi. Demir va To'lqin ham qo'llariga tushgan narsani olib unga yordamga otilishdi. Va Rodikni tepa boshlashdi. Bu iflosning qo'l oyog'ini bog'langlar, qichqirdi Jamshid. Boshqa yigitlar ham qarab o'tirishmadi. Sumkalar kamarini yirtib olib, tuproqqa belangan Rodikning oyoq qo'llarini bir zumda chirmab tashlashdi. Bu holatga uzoqdan ko'zi tushib qolgan ulus bo'lsa qochib qoldi. Hammalaring mashinaga tez chiqinglar, buyurdi Jamshid. Oyim, oyim qanalar, qichqirdi Nilufar. Qoravulxona derazasi qattiq taqqilladi. Bu go'dak ko'targan Barno edi. Jamshid va oqsayotgan Bekzod o'sha tomon chopishdi. Eshik qulflangan edi. Jamshid uni tepib sindirib kirib bordi. Va yerda yuragini changallab yotgan Kibriyo xolaga ko'zi tushdi. Xola, sizga nima bo'ldi? Ayol behush yotardi. Jamshid uni ko'tarib so'ri ustiga yotqizdi. Tuzukmisiz dadasi? Yig'lamsirab so'radi Barno. Senga hech nima qilishmadimi? Yo rahmatgachi, so'radi Bekzod va farzandini shilinib, qontalash bo'lib ketgan qo'liga oldi. Boshimizda shu kulfat ham bormidi? Ketdik. Bu yerdan tez ketaylik, dedi Jamshid. Qanday qilib? Avtobusni o'zim haydayman. Yigitlar Kibriyo xolani ostki to'shagi bilan zambilga o'xshatib ko'tarib olishdi. Ehtiyot bo'l, Bekzod. Nilufar onasini yotgan holda olib chiqib kelishayotganini ko'rib shu tomon chopdi. Voy dod, oyimga nima qildi? Uning faryodi yer ko'kni tutib ketdi. Yigitlar yordamga oshiqishdi. Tez yordam chaqiraylik, Jamshid, dedi Demir. Yo'q, chegara uzoq emas. Bu iflos joylardan tezroq jo'nab qolishimiz kerak. Yo'l-yo'lakay biror shifoxonaga o'zimiz olib kiramiz. Bolalar mashinaga chiqinglar. Xolani orqa o'rindiqqa yotqizinglar.
anavar nima qilamiz? Yukxonaga yuklanglar. Bir jazosini olsin. Gaylar tussin nima qilasan Jamshid? To'xtamayman, dedi u rulga o'tirib, u yoq bu yog'ini tekshirib olarkan. Kalit qani, kalit, qichqirdi u asabiy. Rutitni yukxonadan yana tushirishga to'g'ri keldi. Voy iflos, kalit qani, yon kissamda, dedi u yana tepki yeyishdan qo'rqib. Uning kissalarini kavlashtirib, hujjatlari va o'zlari bergan pulning qolganini ham olishdi. Tezroq bo'llaring, haligi sheriklari kelib qolishi mumkin, deya qichqirdi Jamshid xavotirlik bilan. Mashina dvigateli nihoyat o't oldi. Hamma pala-partish joylashishdi. Tajribasiz Jamshid avtobus haydamagani uchun ortga burmoqchi bo'lib, ayvon ustunlaridan biriga zarb bilan urildi. Ayollar qichqirib yuborishdi. O'zi haydashni bilasanmi, ey? Qichqirdi Alyona. U ham yuz bergan vaziyatdan hayratda edi.